Miami turizm maskani. Sohillari hamisha gavjum, lekin millionlab kishi tashrif buyuradigan maskanlarni ozoda saqlash oson emas. Ba'zida fidoiylik, mas'uliyat, atrof-muhitga nisbatan mehr-muhabbat talab etadi. You don't want to go and see there in a dirty, trashy beach. Chiqindiga to'la sohillarga qaragin kelmaydi kishi. Miami'ni ozoda holatda ko'rgim keladi. Faqat o'zimiz uchun emas, balki atrof-muhit uchun ham. Shu sabab sohilda vaqtimni dam olib emas, chiqindidan tozalash bilan o'tkazaman, deydi sohillarni tozalaymiz ko'ngilli guruhi tashkilotchisi Mariya Algara. Asli kolumbiyalik qiz Miami'da huquqshunoslikka o'qigan, yurist yordamchisi sifatida ishlagan. Ishdan bo'sh vaqtini foydali yumushga sarflashga qaror qiladi. O'ziga o'xshash fidoi do'stlari bilan kelib, sohillarni tozalaydi. Ko'ngillilardan iborat tashkilot ham tuzadi. Shu ishga shunchalik berilib ketadiki, bora-bora ofisda ertalabdan kechgacha diqqi nafas bo'lib ishlash unga yoqmay qoladi. I didn't want to be on a 9 to 5. 9 dan 5 gacha meni ruhlantirmaydigan ishda ishlagim kelmadi. Ishdan bo'shab shu tashkilotimni yuritishga qaror qildim, deydi u. I decided to quit my job and dedicate myself to run clean this beach up full time. Oilasi ham ko'p maoshli ishini tashlab, shu xayrli yumush bilan shug'ullanishga qarshilik qilmaydi. Back in my country, I'm from Colombia. Yurtimda Kolumbiyada farroshlikka qora mehnat eng iflos ish deb qaraladi. Lekin aslida bu juda olijanob ish. Ular hozir meni tushunmoqda endi, faxrlanishmoqda, deydi u. Algaraga o'nlab ko'ngillilar yordam beradi. Sohillarni tozalashga mehnat emas, balki zavqli mashg'ulotday qaraydilar. Musiqa sadolari ostida, orada tamaddi qilib, o'zaro gurunglashib, qanchadan-qancha joyni birgalikda tozalab qo'yishganini sezmaydilar ham ba'zida. When I first started doing these kinds of things, birinchi bor boshlaganimda uni uchratdim, safiga qo'shdi. Usiz ba'zan-ba'zan tozalardim, lekin tashkilotga qo'shilganimdan beri deyarli har hafta kelyapman bu yerga, deydi ko'ngillilardan biri. I joined her organization, I've been doing it like almost every week. Guruh tarkibida hozirda 2000 dan ziyod ko'ngilli bor. Shu vaqtgacha sohillarni 10 ming kilogramm chiqindidan xoli etishdi. Anna Rais, Oydin Sadolayeva, Amerika ovozi teleradiosi uchun.